Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, aka-ukalar, opa-singillar, Doktor Ali kompaniyasining aksiyasi ketyapti. Mana shu aksiya bo'yicha ushbu mahsulotlarni olib, bizlar ham foydalanib yotibmiz. Oilamiz bilan 3 yildan buyon Doktor Ali kompaniyasining mahsulotlaridan foydalanib kelyapmiz. Sog'liqlarimiz yaxshi, tan jonginamiz sihat salomatlikda. Sizlarga ham mana shu aksiyalarga qatnashishlaringizni taklif qilaman. Sog' salomat bo'lingizlar. Mana shu Doktor Ali kompaniyasining xodimlarining qiladigan ishlariga rivoj tilayman. Mana shu ro'zai Ramazon oylarida sihat salomatlikda shu oylarni o'tkazish hammamizga Alloh taolo nasib qilgan bo'lsin. Sog'lik omonligini bersin.